Hamaga assalomu alaykum, sizlar bilan Marhamon Rustam. Aziz vatandoshlar, bugun ikkita mavzuda gapiramiz. Birinchi mavzu bu yana to'ychaki. Juda ham ko'pchilik aytishi mumkin, yana to'ychimi, yana to'ychimi degan kommentariyalar juda ham ko'p. Xo'sh, menga to'g'risini aytsam, YouTube'dan bir video ko'rib qoldim va menga bu videoni yuborishdi. Hozir birinchi videoni ko'ringlar, keyin o'zim fikrimni aytaman. Familiyangiz? Safar Pirchivan. Safar Pirchivan. Rossiya nechta O'zbekistonga yordam qildi? Endi hisobi yo'q. Sen nima nonko'rlik qilding bu safar? Nonko'r qilmaganman. Hech qachon nonko'r. Harromi nonko'rlik ili. Sen pochka kasa deb qo'ydi. Hozir nima? Beri qancha o'tding istalovga? Nechi pulga o'tading? Bilmayman, qancha o'tirgan bo'lsam o'tdim. Rustam Rahmonov qanday yordam qildi? O'zbekga menga naqshi. Rustam Rahmonov qanday yordam qildi? Yaxshi. Kutokka bo'lmasa haromi sen yordam qilgani yo'q pulim nedim rolim deding pul yemaganman puli yemaganmisan yo'q demaganman nima iflos anavlarni chiqib ketgan yotib yotib nima yolg'onlab ikki pochkam tamom bo'ldi va spid bo'ldim deb tarqatding spid degan xotin xotiningni onasini siz kelman ha ajraldingmi xotiningni Mana aziz vatandoshlar, o'zingizlar ko'rdinglar bu videoni. Endi kim o'lganligini bilmayman, to'g'risini aytsam. Lekin aytadigan gapim shuki, bu odamni to'g'risini aytsam, tinch qo'yish kerak. O'zi bilgan hayotda yashasin. Biz qo'limizdan kelguncha harakat qildik, lekin bu insonni o'zgartira olmadik. Faqatgina Alloh o'zi insof hayotga bo'lgan mehr uyg'otmasa, qiyin ekan. Anchalik bu o'zbeklarimiz hamma vatandoshlar birlashib yordam beruvdigan, lekin baribir qo'ldan ishtima kelmadi. Mana hozir O'zbekistonga ham borib, mana shunaqangi ko'rib turibsizlar, ahvolda yuribdi. Shuning uchun birdan bir iltimosim Qashqadaryolik akalarga, ukalarga to'ychakani ko'rib qolsanglar, bunaqangi tarzda agressivni urib yoki hajm qilib video qilishinglar shart emas, iltimos, bu mani lichni iltimos nomam. Bu odamni o'z qo'liga qo'yish kerak, o'zi bilganda yashasin. Ikkinchi mavzuyimiz esa aziz vatandoshlar, bu Samarqanddagi bo'lgan yaqinda bir onaxonni boshiga satirlik kiydirib, satirlik kimdir chelak dedi, kimdir paqir kiydirishib, bolalar urushibdi. Bu degani bizning yoshlarni madaniyati, o'zini tutish tarzi juda ham o'zgarib ketyapti. Chunki mana Rossiyada ham juda ko'p ko'raman, ota-onaga bolalarni mehri yo'q. Ota-onalari ozgina qarib qolsa, pansionatga, qariyalar uyiga beryorishadi. A bizda bizning millat, bizning mana bu o'zbekchiligimiz, o'zbeklar ota-onasini hech qachon tashlab qo'ymaydi. Ota-onasiga qo'ldan kelguncha hamma mehrini beradi. Qarib qolganda shu ota-onasini uyda to'riga o'tirg'izib qo'yib, faqat duo olib o'tirishadi. Bu an'anamizni ushlab qolishimiz kerak, chunki hammamiz ham hozir yoshligimizda o'ylamaymiz, lekin qarigan paytimiz shu farzandlarimizni qo'liga qarab qolamiz, shu farzandlarimiz bizni boqishadi, shu farzandlarimizga duo berib, ularga yaxshi-yaxshi bo'lsam, yaxshi maslahatlar berib, hayotda uje ko'rganimiz past balalarimizni tushuntirib, ularga bir duo berib o'tiradigan paytimiz bo'lish kerak. Buning uchun biz o'zimizning yoshlarga qo'ldan kelguncha tarbiya berishimiz kerak. Mana shunaqangi bo'lgan voqealarni ko'rsatib olmagan, iloji boricha shu qilgan prestupleniyani, bu qilgan jinoyatni bolalar qattiqroq nakazat qilish kerak, jinoiy ish qo'zg'atish kerak. Chunki onaxonni bunaqangi ahvolga solishi bolalarni noto'g'ri, bu hech qanaqangi ramkaga sig'dirib bo'lmaydigan bir mudhish hodisa. Bu ikki mavzu haqida o'zingizlarni fikrlaringizni kommentariyaga yozinglar. Sizlar qanday o'ylaysizlar? Nima deysizlar?
özlerde fikir muluk özlerde kolursayla işte okup kursan bölerdim. Hayan ayet uyut mokçaman, cücük öpçülük kızık yaptı. Biletler, narkıge, bana hoz reklamanı kuru yazıla dostla. Bana şu numarlarga benim o telefon kılışıyla mümkün, iş onçli, arzon, avya biletler, benim o zakas kılışıyla mümkün, kolden ki günce sizlere hizmet kursatamız. Kamaylaga rahmat, sizlerden rahmanı Rustam edi. Uzur bu videonu kanakangidir emotsiyada yok ki bir yani hozu körüp şuna oldum. Öyle mi ki bunu doğru düşünüyorsunuz? Kamaylaga hayır.